Aka, keling. Xush kelibsiz, aka. Mana. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, akajon, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Charchamayapsizlarmi? Yaxshi keldinglar. Onasi, Yaxshimisizlar, aka, kelin, tuzukmisizlar? Mana shu narsa olib borib keling. Rahmat. Kiring ichkari, keyin hozir chorpoyga qarayman. Aka, Bir kunda 10 mahal ovqat qilamanmi? Buni qarindosh urug'i ko'p bo'lsa. Aka, aka. Ha, aka. Tinchlik, xotirjamlik, salomatlik bo'lsin, hammamizdan ishimizdan omadimizni bersin. Allohu akbar. Onasi. Bo'ldi, aka, hozir bir daqiqa. Onasi. Onasi. Labay. Onasi, menga qara. Bu narsa pishirdingmi ovqat? Ha, mosh kichiri kechagidan qolgan mosh kichiri bor edi. Shuni olib qo'ya qoldim.